Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Ko'ksaroyda favqulodda bir voqea sodir bo'lganiga shubha yo'q edi, lekin ne voqea? Amir jondor o'ylab, o'yining tagiga yeta olmas, buni biladigan balxlik saroybon esa og'ziga talqon solganday indamay oldinda ot choptirib borardi. Yo toba, bu bemehr mustabitning qahridan o'zing asragaysan, dedi Amir jondor, vujudini chulg'ab olgan sovuq tuyg'udan yuragi uvushib. Mana bir oydan oshdiki, Amir jondor saroyga bormaydi. Mavlona Muhiddinning ojizasi Xurshida boni bir tunda dom daraksiz gumdom bo'lgandan beri Mirzo Abdullatovning ko'ziga tushishdan qo'rqib, ko'rpa to'shak qilib yotib oldi. Kelgan choparlarning hammasiga xastaman, turolmayman deb javob berdi. Hatto rasadxonada bo'lgan kitoblarni yoqish marosimiga ham bormadi. Lekin marosimda sodir bo'lgan voqeani aqlidan ozgan Mavlona Muhiddinning Hazrat Nizomiddin xomush bilan shahzodaga aytgan so'zlarini o'sha kuniyoq eshitdi. O'sha kundan beri Mavlona Muhiddinning so'zlari butkul Dorus Saltanaga tarqab, hamma joyda, hamma o'ltirish, hamma anjumanlarda gap bo'lmoqda. Shu voqeadan keyin nechundir Amir jondordan hol ahvol so'ragani keluvchilar ham ko'payib ketdi. Keluvchilarning hammasi rasadxonadagi voqeadan so'z ochar va bu bilan Amir jondorning ko'ngliga qo'l solib ko'rmoqchi bo'lishar edi. Lekin suhbat asnosida yot bir kimsa kirib qolsa, mavzu darhol o'zgarar, suhbat boshqa masalalarga ko'char edi. Shunday bo'lsa ham Amir jondor bir narsani aniq bilib oldi. Shahzodadan, uning shafqatsizligidan norozi odamlar, xususan amirlar, bek va bekzodalar u o'ylagandan ham ko'p ekan. Ne chora? Sharafsiz Xuroson yurishidan keyin Mirzo Ulug'bekdan yuz o'girib, shahzoda bilan zimdan til biriktirgan sarkardalar va nufuzli beklar o'zlari kutgan imtiyoz, yuksak rutba va shon-shuhratga erisha olmadilar. Hazrat Nizomiddin xomushning oyog'iga bosh urgan shahzoda yolg'iz shu takabbur hazrat bilan bir guruh ulamoi kiromlarning domiga tushib qoldi. Shular yot desa yotadi, tur desa turadi. Hatto Shayxul Islom Burxoniddin ham bir chetda qolib ketdi. Saroyda esa tavfiq va farog'at qolmadi. Bu holatni zimdan kuzatib yurgan Amir jondor ko'p shubha va mulohazalardan keyin bugun nihoyat bir guruh norozi amirlar bilan nufuzli beklarni chaqirishga jur'at etgan edi. Bundan maqsad ularning ko'ngliga qo'l solib ko'rmoq va agar hammaning fikri bir joydan chiqsa, unda nima bo'lishini o'ylashdan amirning o'zi ham qo'rqar edi. Yo daraxt, nahot bu diyonatsiz padarkush uning muddaosidan xabar topgan bo'lsa, xabardor bo'lsa bas, amirning boshi ketishi muqarrar. Yo Rab, yomg'irdan qochib, dulga tutildim degani shudir. Mirzo Ulug'bekdan qutulib, shon-shuhrat ortiraman deb bu bemehr xunrezga yo'liqdimmi? Dedi Amir jondor. Dedi-yu, xayoliga bir fikr kelib, tirnoqlarigacha muzlab ketdi. Al-qasosil min al-haq. Bu savdo va nadomatlar a'lo hazratlarning begunoh kesilgan boshi, to'kilgan qoni uchun qaytgan bir jazo emasmi? Amir jondor ko'z oldi qorong'ilashib, egarning qoshini ushlab qoldi-yu, yon veriga qaradi. Ular Ko'ksaroy maydoniga yetgan edilar. Darvoza oldida gulxan yoqib o'tirgan sipohlar Amirni qo'ltig'idan olib, otdan tushirishdi. Amir jondor qandaydir harorat ichida yonsa ham, darvozadan o'zi yurib kirdi. Lekin hayhotday hovlidan o'tib, saroyga yetganda oyoqlari qaltirab ketib, devorga suyanib qoldi. Saroybon uni chindan xasta deb o'yladi chamasi, qo'ltig'idan suyab oldi. Amir jondor saroybon ochgan eshikdan ichkariga kirib, qo'l qovushtirganda Mirzo Abdullatov nechundir salomxonaning qoq o'rtasida oyoqlarini kerib, oltin kursining suyanchig'iga suyanib turardi.
Amir jondor ikki bukilib ta'zim qilar ekan, bir daqiqagina uning chehrasiga ko'zi tushdi. Lekin shu bir daqiqaning o'zida yoq mudhish bir narsa ro'y berganini sezib, yana tirnoqlarigacha muzlab ketdi. Shahzodaning usiz ham ozg'in, zahil yuzi, qovog'ining ostlari ko'karib ketgan, tikonday qadalgan ko'zlarida ham qo'rquv, ham allaqanday sovuq yiltillagan muz shulasi bor. Lekin eng dahshatlisi, xuddi jigari shahzoda Abdulazizday boshini sarak-sarak qilish odatini chiqargan edi. Amirjondor shahzodaga qarashga jur'at etmasa ham, uning gilamni tovushsizgina bosib yoniga kelganini va qandaydir vishillab nafas olganini eshitdi. "Xo'sh, Amirjondor, Abu Said Mirzo qayda?" "Abu Said Mirzo?" Amirjondor qo'rqibgina boshini ko'tardi-yu, darhol yerga qaradi. Mirzo Abdullatovning ichiga botgan telba ko'zlarida, murdaday qonsiz yuzida, boshini sarak-sarak qilishida, zotan butun vajohatida ayovsiz bir narsa bor edi. "Nechun indamaysan? Abu Said Mirzo qaydadir?" Abu Said Mirzo zindondadir, Davlatpanoh. Zindonda bo'lsa top." Mirzo Abdullatov Amirni yoqasidan ushlab qattiq silkidi. "Zindonda bo'lsa darhol topib kelgaysan. Darhol." Amirjondorning miyasida qochibdi degan fikr chaqmoqday chaqnadi. Shahzoda Abu Said Mirzo qochibdi. "Zindonda bo'lsa nechun titraysan? Bor, kishanlab olib kel ul mal'unni." "Vali ne'mat pushtiponohim, o'limdan xabarim bor va lekin Abu Said Mirzodan xabarim yo'qdir. Bir oy bo'ldi, uyda to'shak yozib yotganman. Og'ir xasta men, Davlatpanoh." "Xasta?" dedi Mirzo Abdullatov hansirab. "To'n g'izday semirib ketibsen. Tag'in xasta men deb zorlanasan. Bilaman, sen battol to'shakda yotib, menga qarshi o'rgimchakday to'r to'qiysan. Yo Rab, bu telba ne deydi? Valiylikmi yo tusmollab so'zlaydimi?" "So'zla, Azozil. Abu Said Mirzo bilan til biriktirdingmi, yo'qmi?" "Billohi azim. Billohi azim bo'lsa ul g'alamiz Mirzoni darhol bandi qilib olib kelasan. Olib kelib oyog'im ostiga tashlaysan." "Tashlayman, vali ne'mat tashlayman. Shu bugun. Inshaalloh, oftob olam." Mirzo Abdullatov Amirning yoqasini qo'yib yubordi. Vishillab nafas olganicha gandiraklab borib o'zini taxtga tashladi. Amirjondor ham holsizlanib devorni ushlab qoldi. Uning ko'z oldiga negadir o'z mehmonxonasida uni kutib o'tirgan mehmonlar keldi. "Shu bugun bandi qilib olib kelasan, olib kelib oyog'im ostiga tashlaysan. Mayli, ishqilib bu telbaning qo'lidan sog' salomat qutulib chiqsa bas. U yog'i nima qilishni o'zi biladi. Na yaxshilik va na yomonlikni bilgan bunday telbaga xizmat qilmoq o'ta ketgan nodonlikdir." Amirjondor cho'chib ko'zini ochdi. Taxtda yalpayib o'tirgan Mirzo Abdullatov tilla shaqildog'ini betoqat shaqillatar edi. Eshik ohista ochilib, boshiga surmarang salla o'ragan balxlik saroybon kirdi. "Amir Sulton Jondor Tarxonga saroy yasavullaridan 10 nafarini berasen. Amir janoblari, shu bugun ul iblisi layin Abu Said Mirzoni tutib bandi qilib olib keladur." Shahzoda Amir Jondorga chiqaver deb bosh irg'adi-da saroybonni imladi. "Bu kazzob Amirning orqasidan ayg'oqchi qo'y. Ehtiyot bo'l. Ilonning yog'ini yalagan bu tulki Abu Said Mirzoga qo'shilib qochib ketmasin. Boshing ketadi. Uqdingmi?" "Uqdim, Davlatpanoh." "To'xta." Mirzo Abdullatov eshikka yo'nalgan saroybonni to'xtatdi-yu, nechundir xayoli faromush bo'lib, bir nuqtaga tikilib qoldi. "Ha, zindon begiga amr qil. Hibsda yotgan Mavlona Alaqushchini keltirsin." Mavlona Alaqushchi hayrat va arosatda qoldi. Mana, bir haftadan oshdiki, tashqaridan kelib turadigan to'qach nonlar kelmay qoldi. Kechadan beri esa to'qach tugul arpa non bilan bir choydishgina sovuq suv ham to'xtadi. Yo uni esidan chiqarishgan, yoxud bu qorong'i go'rda ochdan o'ldirishga qasd qilishgan. Eng yomoni shundaki, Mavlona
Risolai dar falakiyotning muqaddamasini qog'ozga tushirib bo'lgan, endi bu yozuvlarni choydishga solib, Pinxoniy sadoqati zohir shogirdlariga uzatish niyatida edi. Bu niyati ham puchga chiqdi hisob. So'nggi kunlarda Mavlononing ikkala oyog'i shishib, burungi og'rig'iga ming chandon og'riq qo'shildiki, yursa yurganda og'riydi, o'tirsa o'tirganda. U soatlab bir joyda turganicha oyoqlarini uqalaydi. Tishini tishiga qo'yib, shishlarni silaydi. Nihoyat holdan toyib, yirtiq bo'yraga yonboshlaydi. Lekin ko'p yotolmaydi. Tagidan zax o'tib, suyak-suyaklarigacha zirqirab ketadi-yu, turishga majbur bo'ladi. Bezillab og'rigan oyoqlarini silab-sipab, sal tinchigach, oqsoqlana-oqsoqlana, tor xonani aylanib, yana risola ustida mulohaza yuritadi. O'zini chalg'itish, vujudini qaqshatgan og'riqni unutish umidida o'ylaydi. Lekin so'nggi paytlarda o'ylashga ham majoli qolmadi. Bir tomondan ochlik, bir tomondan og'riq yenga boshladi chamasi, harorati ortib, ko'z oldini tuman qoplaydigan bo'ldi. Bu tuman orasida goh nursiz ko'zlaridan shashqator yosh qo'yilgan enasi tillabi ko'rinar, goh ustod Mirzo Ulug'bek, goh Qozizoda Rumiy hazratlari paydo bo'lib, pand nasihatlar qilishar, goho risola ustida bahs yuritishar, tuzatishlar kiritishar edi. Vo ajabo, harorat pasayib, sal hushiga kelganda o'ylab qarasa, bu tuzatishlarda hamisha jon bo'lardi. Bugun og'riq uni ayniqsa qattiq qiynadi. Tirnoqlarigacha zirqiratgan bu og'riq bilan olisha-olisha turishga ham majoli kelmay, harorat ichida yonib yotar ekan, go'yo eshik ochilib, ustod kirganday, go'yo tepasiga kelib, "Senga ne bo'ldi, o'g'lim Ali?" deb so'raganday tuyuldi. "Ne qilay, ustod?" dedi Ali qushchi, xayolan yoniga cho'nqaygan ustodga murojaat qilib. "Xastalik yengdi. Attang, bu og'ir yumushni yuklab senga zavol qilib men, o'g'lim. O'rningdan tur, shahzodaning oyog'iga yiqil. Boshqa chora yo'qdir, Ali." "Yo'q, ustod. Sizning vasiyatingizni tark etib, sir asrorni ochgandan ko'ra bu sovuq go'rda o'lganim a'lodir. Tonglama mashharda qay yuz bilan sizning yuzingizga qarayman?" Ustod uning so'ziga quloq solmay, qo'ltig'idan ko'tarib, o'rnidan turg'izmoqchi bo'larmish. So'ng birdan o'zgargan darg'azab ovozda, "Tur deyman!" deb o'shqirarmish. "Seni oftobi olam Mirzo Abdulatov chorlaydir." "Oftobi olam chorlaydir? Tushunmi bu, o'ngimmi?" Mavlona butun irodasini jamlab ko'zini arang ochdi. Ajabo, uning yonida ustod emas, ikki sipoh qo'ltig'idan ushlab turar, eshikda mashal ushlagan uchinchi sipoh ko'rinardi. Ali qushchi tishini tishiga qo'yib, qaddini rostlashga harakat qildi. Lekin rostlay olmay devorga suyandi-yu, "Suv!" deb pichirladi. "Suv!" baqirdi sipohlardan biri. "Suv keltir tez." Ali qushchi bir kosa suvni bir ko'tarishda sipqarib, kosani qaytarib berdi. Muzday suv negadir ichini yondirib o'tganday bo'ldi. Xayollar ravshanlashib, shahzoda faqirni ne qiladi dedi ichida. Maqsadi ne? Tag'in so'roqmi? Kufr kitoblarini top deb zug'um qilishmi? Ali qushchi darmonsizlanib ko'zlarini yumdi. Shahzoda uni bu holda ko'rsa ne deydi? O'jarlik qilsang bundan ham xor bo'lasan deb xursand bo'lmasmi? Ali qushchi hibsxonadan o'zi yurib chiqmoqchi bo'ldi. Lekin oyoqlari irodasiga bo'ysunmay qaltirab ketdi-yu, sipohlar uni yana suyab qolishdi. U uzundan uzoq yer osti yo'lagidan o'tib, tepaga chiqquncha sipohlarga suyanib bordi. So'ng tishini tishiga qo'yib, bir-bir bosib o'zi yurib ketdi. Tong yaqin bo'lsa kerak, olis yaqindan xorozlarning qichqirig'i, eshaklarning hangrashi eshitilar, lekin osmon to'la yulduzlar tiniq charaqlab turar, g'ir-g'ir iliq shabada ko'katlarning, bahor giyohlarining muattar hidini ufurib, dimoqqa gup-gup urardi. Ular saroy o'rtasidagi marmar sarhovuz yoniga borganlarida Ali qushchi bir zum to'xtab, osmonga charaqlab turgan yulduzlarga tikildi. Ana, qoq peshanada dubba askar, undan sal pastroqda bir hovuch qorday g'uj-g'uj miltiragan hulkar, gumbaz ustidagi nohit yulduzi esa xuddi artilgan olmosday yaltillaydi. Tong yaqin. Mavlona ko'zlarini yumib ko'zini mayin shabadaga tutdi. Gurkirab o'sayotgan maysalarning sal taxir va chuchuk bo'yini to'yib-to'yib hidladi. Yo toba,
Bu ro'yi zaman, bu hududsiz koinot qanchalar husnkor, qanchalar go'zal ekan. Nechun odamlar bunday tuban, bunday rahim shafqatsiz yaralgandir. Mavlono, sipohlar uni holdan toydi deb o'ylashdi chamasi, yana qo'ltiqlab olishdi. Lekin Alaqushchi o'zim dedi-da, oqsoqlana o'zi yurib ketdi. Alaqushchini salomxonaga olib kirishganda Mirzo Abdullatov oltin kursida chuqur xayolga cho'mib o'tirar edi. Eshik ochilganda u cho'chib boshini ko'tardi. So'ng go'yo Alaqushchidan hadiksiraganday ohista yurib yoniga keldi-yu, qo'l qovushtirib. Assalomu alaykum, Mavlono, dedi kutilmagan bir muloyimlik bilan. Bu riyokor padar kushga ne bo'ldi? Nechuk sertavoze bo'lib qoldi? Alaqushchi devorga suyanganicha shahzodaga hayrat bilan tikildi. Mirzo Abdullatovning ko'zlari uyqusizlikdan qizarib, burni so'rrayib qolgan, soqol mo'ylovlari qaychilanmagan, hatto harakatlari besaranjom, o'zi ham qattiq sarosimada edi. Yo tavba, bunga ne bo'ldi? Shahzoda bejo ko'zlari bilan bir zum unga sinovchan qadalib turdi. Keyin qo'lidagi shaqildog'ini boshi uzra ko'tarib, qattiq shaqqillatdi. Zindonbegi befarosatlik qilibdi, dedi u eshikda paydo bo'lgan saroybonga yuzlanib. Mavlona ko'p aziyat chekibdi. Bu zoti sharifni darhol hammomga yuboring. Egniga yangi saropa kiydirib, qornini to'ydirib olib keling. Hayratdan lol bo'lib qolgan Alaqushchi o'ziga kelguncha saroybon uni qo'ltiqlab salomxonadan olib chiqib ketdi. Mirzo Abdullatov o'z farmonidan mamnun bo'ldi chamasi, miyig'ida kulimsiraganicha qo'llarini orqasiga qilib, taxt atrofida aylanishga tutindi. Alaqushchini chaqirtirishdan maqsad undan zoichaga qarab o'z taqdirini bilib berishini so'ramoq edi. Chunki rasadxonada sodir bo'lgan mashum voqeadan keyin shahzoda yana eski dardga mubtalo bo'ldi. Kechalarigina emas, kunduz kunlari ham yuragi o'ynaydigan, ko'ziga alla nimalar ko'rinadigan bo'lib qoldi. Kecha kechqurun nogahon uning qo'liga shahzoda Sulton Muhammadning bir nomasi tushdi. Noma Shayxul Islom Burxoniddin janoblariga yo'llangan bo'lib, unda ikki shahzoda, Mirzo Abdullo va Abu Said Mirzoning nomlari zikr etilgan edi. Shahzoda Shayxul Islom Burxoniddindan ko'pdan beri hadiksirab yurar, chag'ir ko'zli kibru havosi baland bu ulamo go'yo unga e'timod qilmaganday saroyga tashrif buyurmasligining o'zi yo'q, uning qora niyatlaridan dalolat berardi. Ros, uzoq Xorasondan yo'llangan bu noma shunday sirli iboralar bilan bitilgan ediki, uning mazmunini ilg'ab olish amri mahol edi. Lekin sirli iboralar bilan bitilgan nomaning Shayxul Islom Burxoniddinga yo'llanishining o'zi, xususan unda ikki shahzodaning nomi zikr qilinishi Mirzo Abdullatovning ko'nglidagi eski shubhani yana bir bor ta'kidladi. Dorus saltanatida unga qarshi fitna bor. U Mirzo Abdullani yaqinda ko'rgan edi, lekin Mirzo Abu Said, shahzoda Shayxul Islom Burxoniddindan qanday hadiksirasa, Qaysar taka turkmanlar qoni aralashgan bu nobakor mirzodan ham shunday cho'chib yurar edi. Mirzo Abdullatov uni o'z ko'zi bilan ko'rishga azm qildi. U devonbegi bilan yasovul boshini olib, Ko'ksaroy ostidagi zindonlarga, to'g'rirog'i zindonlarga olib boradigan zimiston kambar yo'lakka tushdi. Zindonbegi boshliq bir necha sipohlar qo'llarida mashal, tor va qorong'i yo'lakni yoritib oldinda borishardi. Mirzo Abdullatov a'zoi badanini chulg'ab olgan mudhish qo'rquvdan yuragi uvushib, mashal ushlagan sipohlar orqasidan qoqilib-suqilib borarkan, bobosi qurdirgan bu yer osti ungurga, ilon izi bo'lib ketgan bu cheksiz kambar lahimga hayrat bilan tikilar, mashal shulasida allaqanday ko'lagalar izg'igan bu zimiston yo'lak yana ham sovuqroq, vahimaliroq tuyular edi. Abu Said Mirzo bu zimiston ungurning eng oxirida, sohibqiron Amir Temur o'zining eng yovuz g'animlarini saqlaydigan, eshigiga temir qoplangan tor hibsxonada saqlanardi. Mirzo Abdullatovni ko'rib, nechundir olazarak bo'lib qolgan zindonbegi qo'llari dir-dir titrab, eshik qulfini uzoq timirskiladi. Axiri yasovul boshi uni itarib yuborib, eshikni o'zi ochdi
va yonidagi sipohning qo'lidagi mashalni yulib olib, birinchi bo'lib ichkariga kirdi. Yasavul boshining orqasidan Mirzo Abdullatov kirdi. Kirdi-yu, yuragi muzlab ketdi. Hibsxona bo'mbo'sh, bir uchi devorga qoqilgan uzun kishan yerda arqonday eshilib yotardi. Fitna. Taxtga Abu Said Mirzoni ko'tarmoq axtida uyushtirilgan fitna. Boshi saraklay boshlagan Mirzo Abdullatov ko'zlari olayib Zindonbegiga qaradi. Zindonbegi go'yo birov oyog'iga bolta urganday yerga gurs etib yiqildi-da, shahzodaning etiklarini quchdi. Vali Ne'mat, pushti panohim, o'limdan xabarim bor, lekin bu yumushdan xabarim yo'q. O'limdan xabaring bo'lsa, o'lasen, yo topasen, yo o'lasen. Mirzo Abdullatov etiklarini o'pib yerda yumalab yotgan Zindonbegini bir tepdi. Bir tepdi-yu, xuddi telbalanganday uning ustiga minib, ayovsiz savalay ketdi. Bir zumda og'iz burni qop-qora qon bo'lgan Zindonbegi qo'llari bilan yuzini, boshini to'sishga urinib, yerda ilonday to'lg'anar, qon tuflab alla nimalarni g'uldirar, yalinib yolvorar edi. Lekin uning mehr-shafqat so'rab qilgan iltijosi, og'zidan oqqan laxta-laxta qon Mirzo Abdullatovning yuragida rahim-shafqat emas, bilaks qahru g'azab uyg'otganday, tobora qattiqroq savalar, ko'zlari telbalarcha yonib, ayovsiz do'pposlar, tepkilar edi. U Zindonbegi hushidan ketib, jimib qolganidagina tepkilashdan to'xtab, yonveriga qaradi. Hamma undan ko'zini olib qochar, hammaning yuzida qo'rquv aralash, allaqanday ijirg'anish ifodasi bor edi. Nafasini arang rostlagan shahzoda bir yerda surlayib yotgan Zindonbegiga, bir yonidagi mahramlariga qaradi-yu, o'zini ham vahima bosib, shartta burilib, hibsxonadan chiqdi. Salomxonaga qaytgach, butun ko'ksaroyni oyoqqa turg'azdi. Xasta yotgan amir jondorni oldirib kelib, so'roqqa tutdi. Lekin bundan ne foyda? U endi Abu Said Mirzoning topilishiga inonmay qoldi. Dorus saltanada zimdan fitna uyushtirilayotganiga endi shubha qolmadi. Lekin bu fitnaning tepasida kimlar bor? Shayxul Islom Burxoniddinmi? Shayxul Islom bo'lsa, unga qaysi amir, qaysi arkoni davlat, qaysi arkoni harb qo'shilgan? Koshkiydi. Hozir shahzoda bu mashum fitnani ochsa, uning tepasida turgan barcha g'animlarni tutsa. Lekin kimni tutadi? Shayxul Islom Burxoniddinnimi? Ey voh, uning qo'li amirlarga, bek va bekzodalarga yetsa yetadiki, Shayxul Islomga yetmaydi. Amirlar esa shaytonni jilovlab minib, iblisi layinga yo'l ko'rsatadigan bu sardor va sarkardalarning qaysi birini ushlaydi? Mirzo Abdullatovning nazarida endi butun Mavaraunnahrda hech bir kimsa qolmadiki, unga inonib, unga suyanib bo'lsa. Uning nazarida bu fitnaga aralashmagan bir kimsa yo'q. Hamma, hatto Balxdan o'zi olib kelgan mulozimlari ham unga qarshi ig'vo boshlagan edi. Mirzo Abdullatov to'satdan xayoliga bir fikr kelib, salomxonaning o'rtasida to'xtab qoldi. Uning esiga otasi Mirzo Ulug'bekning bir so'zi tushdi. Otasi xuddi shu yerda, oltin kursining yonida turib, "Bolam" degan edi yolvorib. "Bu mashum toju taxt, bu bebaqo saltanat hech bir kimsaga vafo qilgan emas. Nayin kim senga, hatto jannat makon bobong Amir Temur Ko'ragoniga ham vafo qilgan emas. Bu toju taxtni deb qatlu qirg'inga yuz tutmagil. Zero toju taxt ila bevafo xotin orasida farq yo'qdir bolam. Nahot ul betafiq shohning iltijosi arsh a'loga yetib bormish. Nahot uning ko'z yoshlari inobatga o'tmish. Yo'q, yo'q. Qaydagi o'ylar keladi xayoliga. Dini islomga qilich ko'targan ul shohi sharrning tilagi ijobat bo'lmas. Osiy bandanga o'zing shafe bo'lg'aysin. Halloqi olam. Eshik ohista ochilib, ostonada saroybon ko'rindi. Eshik ochilganda cho'chib, qilichining bandini ushlagan Mirzo Abdullatov qo'rqqanini bildirmaslik uchun ko'kragini kerdi. Xo'sh, Mavlona Aloqchini keltirmishlar. Ayt kirsin. Mirzo Abdullatov qator lal qadalgan kumush kamarini tuzatib, taxtga borib o'tirdi. Uning yuragi negadir tez-tez ura boshlagan hayajondan nafasi siqilgan edi. Saroybon qo'ltiqlab olgan alaqushchi xasta odamday xonaga bir-bir bosib kirib keldi-da, yana boyagiday devorga suyanib boshini egdi.
u ta'zim qildimi yo holsizlikdan bosh egdimi buni bilib bo'lmas edi. Ali xushchining oyog'iga etik, egniga issiq qora movut chakmon, boshiga qora qunduz telpa kiydirishgan, faqat soqol mo'ylovi olinmagan. Lekin o'sib ketgan soqol mo'ylovi uning so'lg'in, rangpar chehrasiga bo'lakcha bir salobat, qandaydir mahobat baxsh etar edi. Mirzo Abdullatov saroybonga chiqaver deb imo qildi-da, ko'ngli allanechuk bo'lib, Ali xushchining oldiga bordi. Ovozi o'zgarib, "Qalaysiz?" dedi. "Holingiz durustmi, Mavlono?" Thank you.